kimyoviy muvozanat oltmish beshinchi test o'zbekcha to'plam bo'yicha ruscha to'plamda bu masala yo'q ikki molekula so ikki bir molekula kislorod bilan reaksiyaga kirishadi va ikki molekula so uch hosil qiladi sistemada moddalarning muvozanat holatdagi konsentratsiyalari mos ravishda to'rt bir ikki sistemaga ma'lum miqdorda kislorod qo'shilgandan keyin oltin kugurt oksidlarining yangi muvozanat konsentratsiyalari o'zaro teng bo'ldi agar reaksiya bir litr hajmli idishda olib borilgan bo'lsa so uch va kislorodlarning yangi muvozanat konsentratsiyalari yig'indisini toping n a d m ikki bir ikki muvozanat konsentratsiyalari berilgan bundan birinchi kmn topa olishimiz mumkin km bir barobar ikkini kvadrati bo'lingan to'rtni kvadrati ko'paytirilgan bir bu yerdan chiqadiki bir taqsim to'rt demak keyin to'rt bir ikki muvozanat konsentratsiyalari bo'lib turgan sistemaga kislorod qo'shilgan va sistema muvozanatdan chiqib ketgan va bularni dastlabkiga yozib olamiz endi to'rt ix qo'shilgandan keyin qanchadir x bo'ldi kislorodni konsentratsiyasi noma'lum va so ikki so uch ikki bor edi keyin kislorod qo'shilgandan keyin sistema kislorodni kamaytirishga harakat qiladi va o'ng tomonga siljiydi muvozanat bu degani kisloroddan qanchadir reaksiyaga kirishadi so ikkidan ham ikki ig reaksiyaga kirishadi so uchdan ikki ygri hosil bo'ladi muvozanatda to'rt minus ikki grik ikki plyus ikki igrik bo'ladi x minus igrik bo'ladi kislorod Es, a, demak oltin gugurt oksidlarini konsentratsiyasi o'zaro teng bo'lsa to'rt minus ikki ygrik barobar ikki plyus ikki yrik bo'lishi kerak bundan kelib chiqadiki demak ikki barobar to'rt yrka yri barobar nol beshga ikki ygrik birga teng bo'lsa to'rtdan birni ayirsam uch bo'lib qolgan muvozanatda bundan ham demak ikki y hosil bo'lgan bo'lsa ikkiga birni qo'shsam uch bo'lib qolgan muvozanatda ikki ygk birga teng bu yerda ham ikki yrk birga teng ygrk nol beshga teng endi km o'zgarmaydi bir taqsim to'rt bo'lib turaveradi bir taqsim to'rt barobar uchni kvadrati bo'lingan uchni kvadrati ko'paytirilgan k minus yik barobar bir taqsim to'rt bo'lishi kerak uchni kvadratlari qisqarib bir bo'ladi bu yerda faqat to'rt bo'lsagina bir taqsim to'rt chiqadi demak ik minus igrik bir taqsim to'rtga teng bo'lishi kerak ha to'rtga teng bo'lishi kerak to'rtga teng bo'lishi kerak demak x to'rt yarimga teng bo'lishi kerak to'rt yarimdan nol beshni ayirsam to'rt qoladi endi bizga so'rayapti so uch va kislorodlarning yangi muvozanat konsentratsiyalari yig'indisini toping to'rt bor kislorod so uch uch ikkalasini qo'shsam yetti bo'ladi demak b variant